tahlilga qarasam, mani bironta javobim bilan to'g'ri kelmadi. Keyin o'yladimki, yaxshi natija ololmayotganim deb o'zimdan tushundim. Qo'rqib ketdim mavzuni ko'rib, darslar shunchalik qiyin bo'lar ekan deb o'qigan kim edi? Yonimizdagi xonada ona tilidan dars bo'lardi. Men ona tilim men uchun emas deb o'ylaganman to'g'risi, chunki birinchi navbatda ustozim men uchun birinchi qo'rqinchli bo'lib tuyulgan. Shahzod ustozning oldingi o'quvchilari bizlarga ko'p marta ustozning qattiqqo'yliklarini aytib qo'rqitgan. Hayotda har xil vaziyatlar bo'ladi, yaxshi ham, yomon ham. Eng muhimi o'sha vaqt kelganda to'g'ri xulosa chiqarib, hayotda davom etib bilish. Umuman adabiyot yomon ko'rganman. Даже maktabda o'qigan paytimda ham o'qituvchimga men umuman adabiyot o'qimayman. Menga umuman kerak emas adabiyot deganman. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, bu mening tilim blogi va men Shahzod Jo'rayev. YouTube kanalimizda sizni yana bir bor ko'rib turganimizdan bag'oyatda mamnunmiz. Xabaringiz bor, 2025-yil noyabr oyida ona tili va adabiyot fanidan o'tkazilgan milliy sertifikat imtihon natijalari dekabr oyiga kelib e'lon qilindi. Mana bugun natijalarni sarhisob qilib turib, shunga guvoh bo'ldik. 30 ga yaqin o'quvchimiz, demak, milliy sertifikat sohibiga aylandi. Ulardan 4 nafari A darajada, ya'ni 100% lik natijaga erishdi. 10 ga yaqin o'quvchimiz B+ darajaga va qolgan o'quvchilarimiz o'zlari uchun kerakli bo'lgan C+, B va C darajalarini qo'lga kiritishdi. Har safar imtihondan so'ng o'quvchilarimizning natijalarini bir joyga jamlab video qilish istagi bo'lgan, faqat qaysidir paytda ishtiyoq, qaysidir paytda texnik imkoniyatlar yetarli bo'lmaganini hisobiga bu ish bugunga nasib qilgan ekan. Mana bugun hamma imkoniyat bor. Bu video orqali siz o'quvchilarimizning, demak, shu muvaffaqiyatga erishishgacha bo'lgan yo'llari haqida ma'lumot olasiz. Ular bu jarayonda nimalarni boshdan kechirishdi, qanday his-tuyg'ularni his qilishdi va o'zi umuman ona tili va adabiyot fanida milliy sertifikat olish uchun nimalarga e'tibor qaratish kerak, qanaqa o'quv markaz va ustoz tanlashga diqqatli bo'lish masalalari bo'yicha, demak, o'quvchilarimiz o'z tajribalari bilan bo'lishadilar. Video siz uchun manzur bo'ladi, manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni va uni do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Men Komilova Shahzoda, 2009-yilman, 16 yoshman va ona tili va adabiyot milliy sertifikatida A darajaga erishdim 6 oy muddatda. Men Nasimova Farida Shahzodbek Jo'rayev qo'l ostilarida tahsil olib B+ sertifikatini qo'lga kiritdim. Men Mahmudova Sora Shahzodbek Shokirovichning darslarida tahsil olib B+ darajani qo'lga kiritdim. Men Mahmudova Sultonabegim 2008-yilman Shahzodbek ustozimning qo'l ostilarida o'qib B+ sertifikatini 7 oy davomida qo'lga kiritdim. Men Isayeva Sarvinoz Samim Schoolda ona tili o'qituvchisi Shahzod Jo'rayev qo'l ostilarida tahsil oldim va B+ darajasiga ega bo'ldim. Men Amrulayeva Rafiqa Bonu 2 oy davomida Samim Schoolda tayyorlanib, ona tilidan B+ darajasini qo'lga kiritdim. Men Sattorova Maftuna Bonu o'qituvchim Shahzodbek Jo'rayevning qo'l ostilarida B darajadagi sertifikatni qo'lga kiritdim. Mening ismim Ibodullayeva Muhayyo. Men Jo'rayev Shahzodbek ustozning qo'l ostilarida o'qib, 6 oy davomida B+ natijani qo'lga kiritdim. Mening ismim familiyam Rahmedinova Nafisa Murodulloh qizi. Men hozir 17 yoshdaman. Ona tili fanidan Shahzodbek Shokirovich ustozdan kurs olib, B+ natijani qo'lga kiritdim. Men Savridinova Jasmina Shahzodbek Jo'rayev ustozimning qo'l ostilarida tahsil oldim va B darajadagi sertifikatni qo'lga kiritdim. Birinchi payt kelgan paytim fe'l mavzusi edi. Men qo'rqib ketdim mavzuni ko'rib, darslar shunchalik qiyin bo'lar ekan deb o'qigan kim edi? Keyin sizni o'quvchilar urishganlaringizni ham ko'rib o'qigan kim edi? Vaqtida ham urishadi ustoz shuni. Avvalam ingliz tilida shu yerda tahsil olganman va yonimizdagi xonada ona tilidan dars bo'lardi. Men ona tili men uchun emas deb o'ylaganman to'g'risi, chunki birinchi navbatda ustozim men uchun birinchi qo'rqinchli bo'lib tuyulgan. Keyinchalik dars davomida xushchaqchaq xarakterlar tufayli tezda kirishib ketdik va ko'plab qiziqarli onlarga ega bo'ldik. Boshida qo'rqardim, chunki raqobatdoshlarim ko'p edi. Ko'pincha ulardan doim past natija olaverganimdan keyin o'zimga o'zim so'z berdim. Men doimo birinchi o'rin bo'lishim kerak deb. Shu menga yordam berdi deb o'ylayman. Birinchi marta kelganimda fonetika darsini o'tib berganlar o'qituvchim menga. Va o'sha payt birinchi marta testda 44 ta ishlaganman 90 tadan va qo'rqqanman, ola olmayman umuman. C darajani ola olmasam kerak deb juda qo'rqqanman o'sha payt. 2 oy davomida o'qish jarayonlarimni xotirlasam, meni birinchi bo'lib
yodimga ustozimdan eshitgan dakkilarim keladi. Albatta bu nafaqat meni, balki barcha o'qiyotgan o'quvchilarni ham ilhomlantirib, ham o'zini holatiga, ya'ni bizda o'sha komfort zona deydi, shunaqa zonaga tushib qolmasdan, har doim o'qib, hattoki xato qilgan paytda ham xatolardan o'rganib, xulosalar chiqarishiga yordam berib keldi. Shahzod ustozni oldingi o'quvchilari bizlarga ko'p marta ustozni qattiqqo'yliklarini aytib qo'rqitgan. Yaxshiyamki ustozni unaqa xarakterlari bo'lmagan, bizlarni har doim qo'llab-quvvatlab, to'g'ri yo'l ko'rsatib, yaxshi gap orqali bizlarga doim bilim berganlar. Birinchi darsdan keyingi xulosalarim, birinchi dugonam bilan kelganman va ot mavzusini o'rgangandik. Birinchi kunda olishim ancha qiyin bo'lsa kerak deb o'ylagan edim, ammo uddaladim. Bu uchun alohida ustozimga tashakkur. Boshlanishida menga ozgina qo'rquv bo'lgan, chunki ona tili men boshiga bu fanni yoqtirmaganman to'g'risi. Keyinchalik bu menga majburiyat bo'lgani uchun o'rganishga qaror qildim. Boshiga qo'rqdim, lekin bu bilimlarni o'rganganim sari oson tuyulaverdi. Shu bilan ona tiliga qiziqdim. Yozma ishlardan keyin mavzularni yanada yaxshiroq o'qishga harakat qildim, chunki ot mavzusiga birinchi ishlagan testimga kamchiladim va o'zimga o'zim va'da bergandimki, bundan keyingi testlarga yuqoriroq natija olaman. O'quvchilardan har doim men birinchi bo'lishni orzu qilaydim. Qarasam o'quvchilar mendan kuchliroq bo'lgan payti men o'tolmaymanmi deb qo'rqqandim. Past natija olish mumkin deb o'ylaganman, lekin ololmayman deb o'ylamaganman, chunki bu yoqda kelganimda oz-moz bo'lsa ham esimda qolganlari bor edi. Men hech qachon sertifikat ololmay qolaman degan qo'rquv ostida bo'lmaganman, chunki men doim o'zimga ishonib kelganman. Hayda, ololmasam chiqmasdim-ku. Xo'p. Bizda imtihonga nisbatan juda katta qo'rquv bor edi, lekin maqsadimiz ham katta edi. O'sha imtihonga kirayotgan paytda, dugonam bilan kirayotgan paytda juda qo'rqdik, hayajon bo'ldi. Kirib chiqqandan keyin eng oxirgi daqiqalarda chiqib keldik. Endi xafa bizada, shunday endi o'xshamagan bo'lsa-chi, juda qiyin tushdi. Qanaqa natija chiqsa, nima qilamiz endi deb tushkun kayfiyatda uyimizga qaytgan edik. Ota-onalarimizni ham yuraklarini yordik. Kutmayodik, B+ natija chiqadi deb. Allohga shukr, yaxshi natija oldik. Topshirib kelganimdan keyin qisma-qisma hammasini bo'lib yozdim. Lekin topshirib chiqqanimdan keyin, uyga kelganimdan keyin guruhga kirdim, natijalarga qarasam tahlil qilib berdi. Bu tahlilga qarasam, meni bironta javobim bilan to'g'ri kelmadi. Keyin o'yladimki, yaxshi natija ololmayotganim deb o'z ishimdan tushundim. Keyin daraja olgandan keyin ishonmadim-da. Sertifikat olishimga ishonmaganlar bo'lmagan, chunki har doim olib bilasan deganlar. O'sha uchun ularning ishonchidan oqlay olmasligimdan qo'rqqanman. Agar ololmasam nima degan odam bo'laman. Onamlarning oldilariga shuncha harakat qilib o'qitibdilar. Keyin yaxshi natija erishmasam, ustoz ham umid qilyaptilar mendan, nima qilaman deb atrofimdagi dugonalarim ham ko'p so'raganda qachon topshirasan, chunki dugonalarim boshqa o'qituvchiga borgan. O'qituvchi A+ olgan ekan, lekin o'quvchilari ular A+ olmagan deganiga men nimagadir ustozni ham nima bilimlari, zo'r o'tishlarini isbotlab qo'yishni istaganman-da. Esseni balim yuqori chiqishiga eng katta sabab ustozimning har bitta qismda alohida yozish texnikalari va alohida o'zlarining kitoblarini olganim sabab bo'ldi. Esse yozishda birinchi marta 68, eng baland 68 men olganman. Lekin keyinchalik nimalardandir qiynalganman yoki 68 oldim deb tashlab qo'ydimmi bilmadim. Keyinchalik yana pastga tushdi, 61, 62, 63 chiqdi. Keyin yana o'zim ustimda ishlab ko'proq esselarni tahlil qildim. Undan keyin ko'tarildi esse. Xulosa bilan shaxsiy fikrni umuman yoza olmasdim. Keyin harakat qildim. Ustozim yozgan namuna esselardan fikrlar oldim, qanaqa boshlanishi kerak. Shulardan yozdim. Ko'proq o'sha boshqa namuna esselarni o'qigan sari fikrlar kelavergan odamga. Yoqqan asar uncha yo'q, lekin eng yoqmagan asar otamdan qolgan dalalar bo'lgan. Chunki tushunishim uni qiyin bo'lgan, ayniqsa ayollar o'sha payt nima uchun o'zini o'zi yoqqanini umuman tushunmaganman. Keyin chiqargan videoyingizdan tushunib olganman. Men eng ko'p qiynalgan mavzularimdan biri bu ona tilidagi fe'l mavzusi. Tushunishim ancha murakkab bo'lgan, ammo ustozimning alohida video darsliklarini ko'rib, bunday muammolarga chek qo'yganman. Eng ko'p grammatikaga esse yozishga qiynalganman. Birinchi 50 olganman. Yozaman deb o'ylaganman umuman. Keyin sizni esselaringizni o'qib, yaxshi yozdim. Adabiyotga qiynalmaganman. Avval ham kitob o'qishni yaxshi ko'rardim. Eng yaxshi ko'rgan asarim Dujoning ishlari bo'lgan. O'sha onalarning qadriga yetishni, e'zozlashni
qanchalik sabr toqatli bo'lishni o'rganganman. Adabiyotda imtihonga qiynalgan bo'lsam-da, lekin adabiyotni juda ham yaxshi ko'rib qoldim. Chunki umuman adabiyot yomon ko'rganman. Даже maktabda o'qigan paytimda ham o'qituvchimga men umuman adabiyot o'qimayman. Menga umuman kerak emas adabiyot deganman. Lekin shu kursga kelganimdan keyin o'qituvchim bilan adabiyot savol javob qilganimdan keyin umuman boshqacha his-tuyg'u uyg'ondi menda adabiyot bo'yicha. Va eng ko'proq ona tilidan ko'ra adabiyotni yaxshi ko'rib qoldim. Eng yaxshi ko'rgan asarim bu Molxona bo'lgan. Nimasi yoqqan sizga? Chunki hayvonlar orqali odamlarni asl yuzi, odamlar ifodalangan u asarda. Mening fikrimcha o'qituvchi qattiqqo'l bo'lishi kerak. Qattiqqo'l bo'lsa o'quvchi yaxshi ham o'qiydi, qattiqqo'l bo'lmasa tashlab ham qo'yadi. O'zim ham shundayman. Agar qattiqqo'l o'qituvchi bo'lmasam umuman o'qimayman. Yaxshi darajadagi sertifikat olish uchun ko'proq bilimli, har taraflama mukammal inson tanlash kerak deb o'ylayman. Chunki inson o'zidagi bor bilimdan ortig'ini bera olmaydi. Nafaqat bilim, balki dars o'tish taktikasi ham alohida rol o'ynaydi. Ikkita fanni ham barobarga olib borish qiyin bo'ldi biz uchun. Lekin biz buni uddaladik. B+ darajani qo'lga kiritdik. Bu yoqqa kelib biz Shahzod ustozni qattiqqo'l deb eshitgan edik, lekin kelganimizda u kishini mehrli, ilmli, qiziqarli darslari bizga juda ham yoqdi. Ustozimizni jonkuyarliklari, bizga erinmay har bitta darsni, mavzuni tushunmaganlarimizni tushuntirib berganliklari bu juda ham yaxshi-da. Natijaga erishishga yordam berdi. Ha, biza bunaqa ustoz men hali to'g'risi hali ko'rmagan edim. Talabchan o'qituvchini o'quvchilar har doim yaxshi natijaga erishadi deb o'ylayman. Chunki Shahzod ustozimizni ham talabchanliklari uchun ham barcha o'quvchilari yaxshi natijalarni qo'lga kiritgan deb o'ylayman. Menga o'zi uncha o'qituvchilarning darsi yoqmagan, to'g'rirog'i. Men tushunmaganman, ularga tushuntirib bera olmagan, lekin sizni birinchi darsingizdan o'zim tushunganman. Shu siz bilan oxirigacha borgunimcha qattiqqo'llik qilib, meni o'qishim uchun yordam bergansiz. Bu yerda o'rganish juda ham oson, chunki bu yer ustozlar eng yaxshi ustozlar yig'ilgan deb o'ylayman. Ular yo'l yo'riqlari o'zgacha, chunki boshqa kurslarda ko'p ko'rganman. Yo'l yo'riqlari bir xil, odatiy. O'quv kursini va ustoz tanlayotgan paytda albatta o'quvchi o'qituvchini bilim darajasiga va uni o'tayotgan dars taktikasiga va uni qattiqqo'lligiga albatta e'tibor berish kerak. Undagi chiqayotgan natijalar, ustoz o'qitayotgan o'quvchilar natijasiga qarab ustoz tanlash kerak deb o'ylayman. Bu o'quvchiga juda katta ta'sir qiladi. Ona tilidan sertifikat olish oson deb o'ylamayman. Sababi inson qancha o'sha o'quvchi masalan harakat qilsa, ko'proq muddatda harakat qilsa qo'lga kiritadi deb o'ylayman. Men uchun raqobat bo'lishi kerak va birinchi o'rinda, chunki odam o'zini raqobatchilarga qarab yuksalishga, kuchayishga harakat qiladi va o'zini bilimini oshirishga ko'proq ahamiyat beradi. Men har doim o'sha yomon ball olgan paytimda ham yoki imtihonga kirib chiqib past ball olgan paytimda ham har doim umid olganman. Yo'q, turganman qaytadan o'sha o'rnimdan turib harakat qilib yana qaytib umid qilganman baland ball olishimga. Bo'lgan har doim o'xshagan. To'g'ri, ba'zida o'xshamay qoladi. Ba'zi paytda past ball chiqadi, ba'zi paytda baland ball chiqadi. Lekin o'zimizga balki umid qilishni bilmagandir bizlar, balki o'zimiz motivatsiyamizni tushirgandir bizlar, balki harakat qilmagandir bizlar. Hayotda har xil vaziyatlar bo'ladi, yaxshi ham, yomon ham. Eng muhimi o'sha vaqt kelganda to'g'ri xulosa chiqarib, hayotda davom etib bilish. Ota-onam ham qo'llab-quvvatlashlariz bu natijaga erisha olmasdim. Ular meni har doim ustozimni duo qilib, meni va shu qatori guruhimizdagi o'quvchilarni har doim duo qilganliklari sababli shu natijalarga erishdik deb o'ylayman. Buning uchun ustozim Shahzod Jo'rayev va ota-onamga katta rahmatimni aytaman. Onajon, dadajon, sizlarni yaxshi ko'raman. Bu natijalarni qo'lga kiritishimga ota-onam va ustozim va o'zim harakatlarim sabab bo'ldi. Eng ko'p isloh qilgan tomonim menimcha ona tilida ko'proq gapirish. Bu yerga kelmasimdan oldin ko'p jargon tillar, shunaqa o'zbek tiliga aloqasi bo'lmagan so'zlarni ingliz tilida o'qiganim uchun ham inglizcha so'zlarni qo'shib gapirardim. Nutqimda shunaqa nuqsonlar bor edi. Lekin bu yerga kelib ona tilini o'rganishni boshlagandan keyin ustozim ham qarasam shevalari boshqacha yoki badiiy tilda gapirganlari meni demak reminder bo'ldi. Qaysi yo'qtasan, o'zbeksan, o'zbek tilida gapirishing kerak.
deb hozir nutqim ancha yaxshilangan, ham dars berishimda ham o'zimga seziladi. Birinchi dugonam bilan o'tirgan edik, ingliz tili kursiga kecha natijalar chiqishini qaradik. Telegram guruhlarga уже natijalar chiqishi e'lon qilinyapti. Qo'llarim qaltirashni boshladi. Уже keyin tezroq borishimiz kerak, ustozimizning oldilariga tezroq borib natijamizni bilishga juda ham qiziqdik va tezroq shu ona tili kursiga kelishga qaror qilib, ustozimizning oldilariga keldik. Va kelganimiz bilan ustozimiz bepul natija aytganlaridan keyin ishonmay ko'zlarimizga paftor qayta rasmlarga qarab, keyin bepul qo'lga kiritganimizga amin bo'ldim. Ko'p o'yladik biz, chunki ingliz tilidan ham topshirganligimiz uchun ona tilidan ham topshirdik va shu ikkita fanni birdaniga olib borganimiz uchun ko'p qiyinchiliklarga duch keldik va hayolim, men ko'p o'yladim. Ona tilidan ham agar shu sertifikatni qo'lga kirita olmasam, men o'qish men uchun emasligini va men o'qishni tashlashga qaror qildim so'nggi daqiqalargacha. Lekin ona tilidan B+ darajani qo'lga kiritganimdan keyin o'qish men uchun ekanligiga va o'qishim kerakligiga yana bir bor amin bo'ldim. Kelajakdagi maqsadim INIAS yoki Jahon tillari universitetiga o'qishga kirmoqchiman. O'qituvchilik yo'liga. Keyin yana maqsadim o'quv markazi ochish, shunga o'xshagan. Menda hozirda ikkilanish mavjud. Ikkita universitet tanladim. Birinchisi Alisher Navoiy nomidagi universitet va ikkinchisi shu hamma bilgan Jahon tillari universiteti. Keyingi maqsadim jahon tillariga Toshkentga o'qishga kirish va majburiy fanlarni o'qish. Keyingi maqsadim majburiy fanlardan ham sertifikat olib, Toshkentdagi Alisher Navoiy nomidagi Ona tili va adabiyot institutida grant asosida o'qishga kirmoqchiman va ona tili o'qituvchi bo'lish niyatim bor. Xudo xohlasa, uydagilar ruxsat bersalar, jahon tillariga, bo'lmasa Buxoro davlat universitetiga topshiraman. U yerda bitirib o'qituvchilikka, o'zimiz maktabda o'qituvchilikka. Ona tili sertifikatini olib bo'ldim. Endi sifr va majburiy fanlardan sertifikatlarini olib bo'lgandan so'ng Toshkent davlat jahon tillari universitetiga grant asosida o'qishga kirish va tarjimon bo'lish. Keyingi maqsad jahon tillari universitetiga grant asosida o'qishga kirish va keyinchalik yoshligimdan ingliz tili o'qituvchisi bo'lishni juda ham xohlaganman va o'zimni xuddi o'qituvchimga o'xshab shaxsiy vlogimni yuritmoqchiman. Ilm yo'lida kutubxonalarga borib, reklama qilib, shunaqa. Qaysi o'qituvchisiga o'xshaysiz? Ona tili o'qituvchisi. Ismi nima? Deyapman, o'zi SAT sertifikatiga tayyorlanyapman. Ya'ni maqsadim o'sha chet universitetlarga o'qishga topshirish. Bu sertifikat bilan ham, lekin o'zimni sinash maqsadida o'sha yil oxirida DTM imtihoniga topshirmoqchiman. Va bundan tashqari ona tilidan demak yordam so'rab keladiganlar bo'lishi mumkin. Qarindoshlarim, o'zimning singillarim ham ularga yordam kerak bo'lganda ham men o'sha xursand bo'laman, ularga yordam tegadi. Ya'ni bilimim bor. Keyingi rejalarim ingliz tilidan ham va majburiy fanlardan ham o'zim xohlagan ballarni olib, sertifikatlarni qo'lga kiritib, Toshkent davlat jahon tillari institutiga grant asosida talaba bo'lish niyatim bor. Keyingi maqsadim Toshkentda jahon tillariga topshirmoqchiman. U yerda o'qib, o'sha universitetning o'ziga dars bermoqchiman.